Bu Zaporojye shahrida yashovchi Dmitriy va uning raketa hujumi oqibatida vayron bo'lgan mashinasi. Dmitriy mashinasiga Ukraina bayrog'ini ilarkan, Rossiyaning muttasil hujumlariga qaramay Ukraina taslim bo'lmasligini ta'kidlaydi. Если только Украина прекратит сопротивление, agar Ukraina to'xtasa, bu portlashlar, qotilliklar davom etadi. Biz Rossiyaga taslim bo'lmaymiz. Rossiya terror davlat. Это страна террорист. Это страна террорист. Ukrainaga urushning 235-kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Mehribon. Assalomu alaykum. Navbatdagi kun yana Dmitriy va uning hamshaharlari uchun Rossiya bombardimonlari ovozi bilan boshlandi. Rossiya qo'shinlarining navbatdagi zarbasidan shahardagi mashinalar to'xtash joyi butkul vayron bo'ldi. Mashinalarga va yaqin atrofdagi binolarga zarar yetgan. Dmitriy portlashlar 15 daqiqa davom etgani va shovqindan uyg'onib ketganini aytadi. U qo'shnilarining ko'p qavatli uy yerto'lalariga yashiringanini ta'kidladi. Dmitriy viloyat kasalxonasida shifokor bo'lib ishlaydi. U kasalxonada Rossiya bombardimonlari natijasida yaralangan o'nlab odamlarni davolaydi. Rasmiylarning aytishicha, Rossiya harbiylari Zaporojyega Eronda ishlab chiqarilgan kamikadze dronlar hamda S-300 raketalari bilan zarba bergan. Urushni o'rganish instituti kundalik hisobotida Rossiya Arash 2 kamikadze dronlarini sotib olish bo'yicha Eron bilan shartnoma imzolagan bo'lishi mumkinligini ma'lum qildi. Ekspertlar qanotli raketalardan qolishmaydi deya ta'riflayotgan ushbu dronlar Ukraina urushida qo'llanilayotgan Shahed 136 droniga nisbatan ko'proq miqdorda portlovchi moddani ko'taradi va 2000 kilometrgacha masofaga ucha oladi. Ammo urushni o'rganish instituti ekspertlari Rossiya armiyasi ularni hozirda qo'llanilayotgan Shahed dronlardan ko'ra samaraliroq qo'llay olishiga shubha bildirishgan. Washington Post gazetasi ham AQSh bilan ittifoqdosh mamlakatlardan birining maxsus xizmatlari Eron Rossiyaga yer-yer toifasidagi qisqa masofaga uchadigan ballistik raketalarni yashirincha yetkazib berishga rozi bo'lganini aniqladi deb yozdi. Ushbu raketalar mos ravishda 300 va 700 km masofadagi nishonlarni urishga qodir bo'lib, yetarlicha kuchli va aniq raketalar sanaladi. Shuningdek, Washington Post Eronning Rossiyaga Shahed 136 harbiy dronlardan yana berayotgani haqidagi ma'lumotni ham tasdiqlamoqda. Avgust oyi oxirlarida Washington Post nashri Rossiya Erondan jangovar uchuvchisiz uchqichlarni ilk partiyasini qabul qilib olgani haqida yozdi. Sentyabrda esa dronlar bilan Odessa shahri va viloyatiga zarbalar berilayotgani haqidagi ilk xabarlar paydo bo'ldi. 15 oktyabrda esa Zaporojye viloyati rahbari Aleksandr Staruh Zaporojye shahriga Shahed 136 kamikadze dronlari orqali 4 ta zarba berilganini bildirdi. Eronning o'zi esa hatto Ukraina tomoni urib tushirilgan Shahed dronlarini bo'laklarini namoyish etganiga qaramay, Rossiyaga jangovar dronlar yetkazib berayotganini qayta-qayta inkor qilmoqda. CNN xabariga ko'ra, Eron tashqi ishlar vaziri Husayn Amr Abdullohiyon yakshanba kuni Portugaliya mudofa vaziri bilan telefon orqali suhbatlashganida Eron hech bir mamlakatga Ukraina urushida qo'llash mumkin bo'lgan qurol bermagan va bermaydi ham degan. Ukraina qo'shinlari Rossiyaning hujumlariga qaramay strategik ahamiyatga ega bo'lgan Baxmut shahrini ushlab turibdi. Biroq Donbassdagi vaziyat juda og'irligicha qolmoqda dedi prezident Vladimir Zelenskiy navbatdagi video murojaatida. U Rossiya raketalar va dronlar bilan Ukraina shaharlarini vayron qilishda va odamlarni o'ldirishda davom etayotganini xabar qildi. Ukraina qo'shinlari sharq va janub yo'nalishida minglab kilometr hududni qaytarib olgan bo'lsa-da, rasmiylar Kiyev agar qattiq qarshilikka duch kelsa, olg'a siljish sekinlashishi mumkinligini bildirdi. Hozirda Donetsk va Rossiya bilan chegaradosh Lugansk viloyatlarida shiddatli janglar ketmoqda. Rossiya kuchlari Slavyansk va Kramatorsk shaharlariga olib boradigan asosiy yo'lda joylashgan Baxmutni egallashga urinmoqda. Продовжуються активні дії на різних ділянках фронту. Frontning turli hududlarida janglar davom etmoqda. Donetsk viloyati va Lugansk viloyatida vaziyat og'irligicha qolmoqda. Vaziyat ayniqsa Baxmut yo'nalishida murakkab. Biz o'z pozitsiyamizni ushlab turibmiz. Okupanti відчували. У них немає
perspektiv. Britaniya razvedkasiga ko'ra, Rossiya mudofaa sanoati og'ir ahvolda bo'lib, sarflangan snaryadlar zaxirasini tez sur'atlarda to'ldirishga qurb yetmaydi. Zamonaviy o'q-dori yetishmovchiligi esa Rossiya armiyasining nishonlarga zarba berish salohiyatini cheklab qo'ygan. Zelenskiy fevral oyidan beri deyarli 65 ming rossiyalik askar halok bo'lganini aytdi. Moskva 21 sentyabrda urush boshlangandan beri 5937 nafar rus askari halok bo'lganini rasman ma'lum qilgan edi. Pentagon esa avgust oyida Rossiya 70 mingdan 80 minggacha harbiylarni yo'qotganini taxmin qilgan. Zelenskiy rus askarlariga oid yangi qurbonlar borasidagi raqamlarni e'lon qilarkan, rossiyaliklarni urushmasdan asir tushishga chaqirdi. Ну, а гражданам России, кто не хочет участвовать в этой преступной войне. Bu jinoiy urushda ishtirok etishni istamagan, ammo urushga jo'natilgan Rossiya fuqarolariga kelsak, men sizga yana omon qolish imkoniyati haqida eslatib o'taman. Ukrainaga taslim bo'lganlarning barchasi o'z jonlarini saqlab qoladilar. Aksincha Rossiya armiyasida urushni davom ettiradiganlarda esa bunday imkoniyat bo'lmaydi. Rossiya davlat agentliklari xabar berishicha, yakshanba kuni tongda Ukraina sharqidagi Kremlparast ayirmachilar nazorati ostidagi Donetsk shahar meriyasi raketalar hujumiga uchragan. Ayirmachi rasmiylarga ko'ra 4 kishi yaralangan. RIA Novosti axborot agentligiga ko'ra, Donetskdagi hokimiyat binosi raketa hujumiga tutilishi natijasida jiddiy zarar ko'rgan va buning uchun mahalliy ayirmachi hokimiyat Ukrainani ayiblagan. RIA Novosti va mahalliy ommaviy axborot vositalari shuningdek hujum natijasida yaqin atrofda turgan 3 ta mashina ham yonib ketgani haqida xabar bermoqda. Будут направлены все осколки на экспертизу и будет уже в дальнейшем. Barcha parchalar ekspertiza uchun yuboriladi. Keyin u qanday raketa ekanligi aniqlanadi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov organlari ushbu hodisa yuzasidan tekshiruv o'tkazmoqda. Biz voqea joyini ko'zdan kechirmoqdamiz. Yetkazilgan zararni baholayapmiz va hozirda qurbonlar bor yo'qligini tekshirmoqdamiz. So'nggi ma'lumotga ko'ra, qurbonlar haqida ma'lumot yo'q. Kiyev hujum haqida izoh bermadi. Kreml tomonidan qo'llab-quvvatlangan ayirmachi rasmiylar avvalroq Ukrainani bosib olingan hududlardagi infratuzilma va turar joy binolariga ko'plab zarbalar berishdi. Bunda ko'pincha AQSh tomonidan yetkazib berilgan uzoq masofali HIMARS raketalaridan foydalanganlikda ayblagan edi. Rossiyaning Belgrad viloyatida yakshanba kuni ham havodan hujumga qarshi mudofaa tizimi ishga tushgani xabar qilindi. Rasmiylarga ko'ra, shahar uzra kamida 16 ta portlash sodir bo'lgan. Belgrad viloyati gubernatori Vyacheslav Gladkov o'qqa tutishlar natijasida 3 kishi yaralanganini ma'lum qildi. U voqea qayerda bo'lganini ochiqlamagan. Mulozimga ko'ra, o'q parchalaridan yaralangan 2 erkak kasalxonaga yotqizilgan. Bir kun avval Belgrad viloyatidagi harbiy bazaga uyushtirilgan hujumda tinch aholi vakillari o'lmagan, biroq ko'plab askarlar halok bo'lgan yoki yaralangan. Bu haqda Belgrad viloyati gubernatori matbuotga ma'lum qildi. Вчера на нашей территории, на территории одной из воинских частей произошло страшное событие. Kecha hududimizda dahshatli voqea sodir bo'ldi. Harbiy qismlardan birida terrorchilik harakati sodir etildi. Ko'plab askarlar halok bo'ldi va yaralandi. Barcha yaradorlarga yordam ko'rsatilmoqda. Конечно, хотел выразить всем семьям погибших. Gladkov qancha askar halok bo'lganini aytmadi. RIA Novosti agentligining mudofaa vazirligiga tayanib xabar berishicha, 2 kishi urushda qatnashayotgan ko'ngillilar guruhiga o't ochishi oqibatida 11 kishi halok bo'lgan va 15 kishi yaralangan. RIA Novosti xabariga ko'ra, harbiylarga sobiq ittifoq respublikasi fuqarolari bo'lgan 2 noma'lum shaxs hujum qilgan. Rossiyaning ayrim mustaqil nashrlari qurbonlar soni rasmiy raqamlardan kattaligini xabar qildi. Hujum Rossiya 2014 yilda Ukrainadan aneksiya qilgan Qrim yarim orolidagi ko'prik portlashidan bir hafta o'tib sodir bo'ldi. Belarus mudofaa vazirligi mamlakatga mintaqaviy harbiylar guruhi tarkibiga kiruvchi rus qo'shinlarining birinchi guruhi yetib kelganiga oid suratlarni e'lon qildi.
Vazirlik matbuot xizmati xabariga ko'ra, mintaqaviy qo'shinlar guruhini yaratish to'g'risidagi qaror Belarus hududida ittifoq davlatining chegarasini himoya qilish va mudofani kuchaytirish manfaatlaridan kelib chiqqan holda amalga oshirilmoqda. Biz Belarusga yetib keldik. To'g'risini aytsam, uchrashuv kutilgandan da juda iliq va yoqimli bo'ldi. Biz bu yerga qardosh Belarus xalqiga yordam ko'rsatish uchun keldik. Bizga yuklatilgan har qanday topshiriqni bajarishga tayyormiz. Biz jangovar kayfiyatda, jangovar ruhda har qanday vazifani bajarishga tayyormiz. Belarus Mudofa vazirligi ushbu qarorga chegara hududlarida davom etayotgan faollik sabab bo'ldi deya urg'ulagan. Moskvadan olingan xabar. Moskva viloyatining Shachilkova shahri harbiy komissariyatiga o't qo'yilgan. Mahalliy Telegram kanallariga ko'ra, noma'lum kishi yonuvchan suyuqlik to'la shishani markaziy ko'chadagi bino derazasiga irg'itgach, birinchi qavatdagi xonada yong'in chiqqan. Ba'zi nashriga ko'ra, ushbu harbiy komissarlikni yoqib yuborishga ikkinchi urinishdir. Birinchi marta may oyida komissarlikka qarashli boshqa bino hujumga uchragan edi. Dunyoning eng badavlat kishilaridan biri hisoblangan Elon Musk Ukraina uchun Starlink sun'iy yo'ldosh internet xizmatlarini moliyalashni davom ettirishga va'da berdi. Elon Musk Ukrainada internet qamrovini kengaytirish uchun ushbu mamlakatga 15 mingdan ortiq Starlink terminallarini yuborgandi. Avvalroq u o'z shirkati AQSh mudofa vazirligiga xat bilan murojaat qilib, Ukrainaga sun'iy yo'ldosh interneti terminallarini ortiq bepul jo'nata olmasligini bildirganini va Pentagondan xarajatlarni qoplashni so'raganini ma'lum qilgan edi. Xitoy va Misr o'z fuqarolarini Ukrainani tark etishga chaqirdi. Xitoy Tashqi ishlar vazirligi va Xitoyning Ukrainadagi elchixonasi o'z fuqarolarini Ukrainada xavfsizlik bilan bog'liq vaziyat keskinlashgani munosabati bilan xavfsizlik chora-tadbirlarini kuchaytirishga va mamlakatni tark etishga chaqirdi. Elchixona ularga evakuatsiyani tashkil qilishda o'z yordamini taklif qilmoqda. Misrning Kiyevdagi elchixonasi ham o'z fuqarolarini Ukrainadan mumkin qadar tezroq chiqib ketishga chaqirdi. Bugungi ana shular Ukraina, mintaqa va dunyoda sodir bo'layotgan yangiliklarni Ozodlikning YouTube kanali orqali kuzating. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.